assalomu alaykum hammabob oshxonasi kanaliga xush kelibsiz bugun men sizlarga juda ham ko'rinishi boshqacha bo'lgan laza tayyorlashni o'rgataman mazasi ham o'zgacha bo'ladi qishda bolalar bilan mazza qilib tanovul qiladigan laza bo'ladi sizlar ham albatta bundan tayyorlab ko'ringlar bismillahi rohmani rohim bizga ekranda turgan masalliqlarimiz kerak bo'ladi qizil bulg'or qalampiri pomidor pomidorimiz uzunchoq sarimsoq piyoz katta katta to'rtbosh achchiq qalampir tabga qarab yog' kerak bo'ladi va olma sirkasi sabzi kerak bo'ladi birinchi ishimizni sarimsoq piyozimizni suvga uyitib qo'yamiz shunda archilishi juda oson bo'ladi ozgina turgandan keyin bo'laklarga bo'lib yana suvga solib qo'yamiz shunda oson archib olamiz mana buni bir chekkaga qo'yamiz biz ungacha qizil bulg'or qalampirimizni tayyorlab olamiz hamma uydagi bor narsasiga qarab blenderda xohlasa blenderga moslab masorovkada xohlasa masorovkaga moslab tayyorlab oladi mana tayyorlab oldik endi sarimsoq piyozimizni mana archilishi juda oson bo'lyapti mana xuddi shunday qilib archib olamiz vaqtimiz ham ketmaydi uncha mana tayyor bo'ldi endi sabzimizni tozalab olamiz buni ham blenderga moslab olamiz oldingi videolarda sizlarga boshqacha laza tayyorlashni o'rgatgan edim u ham boshqacha lekin buni ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman mana qizil bulg'or qalampirimizni blenderga moslab to'rg'ab olamiz hammasini moslab to'rg'ab tayyorlab olamiz bu chimchimimiz juda ham mazali bo'ladi kimdir chimchim kimdir laza deb buni ataydi asosiysi juda mazali bo'ladi mana blenderga birin ketin hamma masalliqlarni pomidor qizil bulg'on qalampirini va sabzimizni solib aylantirib olamiz juda ham mayin bo'lish kerak sabzlarimizni solib tayyorlab olamiz alohida idishimizga quyib oldim va ikki stakan o'simlik yog'i va bir stakan olma sirkasini quydim buni tuzni tabga qarab qo'shaman katta tuzdan bo'lsa yana yaxshi yaxshilab aralashtirib oldim qaynab chiqquncha aralashtirib aralashtirib turish kerak kavlab kavlab tagi olib ketmasligi uchun mana bunimiz bo'lguncha achchiq qalampirimizni tayyorlab olamiz achchiq qalampirni ham blenderda chiqarib ubosa bo'lardi lekin men tabga qarab chiqarib olaman achchiqni xohlaganlar achchiqni qo'shadi bolalar yeyishini xohlaganlar achchiqni qo'shmaydi endi buni ham solib aralashtirib yuboraman bu ham boshqacha ta'm beradi endi sarimsoq piyozimizni e, uzunchoq shaklida to'rg'ab olaman sarimsoq piyozni ham xohlasanglar blender yoki masoрovkada chiqarib yuborishinglar mumkin men chiroyli ko'rinishi uchun uzunchoq uzunchoq qilib sarimsoq piyozlarimizni to'rg'ab chiqdim sarimsoq piyoz ham boshqacha maza beradi lazamizga mana xuddi shunday qilib to'rg'adim buni ham solaman lazalarimizni taxminan ellik ellik besh bir soatlargacha kavlab turishimiz mumkin ko'rinishiga qarab olamiz o'rta olovda qaynaydi ko'katimizni ukrop solamiz ukropni aralashtirib yuborib ukrop solgandan keyin besh minut qaynatib olamiz yana mana bizni juda ham chiroyli mazali bo'lgan lazamiz ya'ni chimchimimiz tayyor buni parlangan bankalarga quyamiz va qopqog'ini yaxshilab bekitamiz. qopqog'ini albatta yaxshilab berkitish kerak buni bir martalik qopqog'ni ishlatsa ham bo'ladi bankalarga mana yaxshilab berkitib chiqdim mana bizni juda ham mazali lazamiz tayyor bo'ldi sizlarga tayyorlab ko'rishni tavsiya etaman juda ham mazali ko'rinishi ham o'zi ham boshqacha lazamiz tayyor bo'ldi sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga ham yoqadi keyingi videolarga ko'rishguncha